Ustam emas. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Kimga sifatli va qimmat zinalar kerak bo'lsa, endi qimmat deganimizni salpin tushuntirib o'taman. Arzon narsada sifat bo'lmaydi. И sifatli narsa arzon bo'lmaydi. Shuning uchun sizlarga qimmatga bitgan sifatli zinamizni qirmadan bitta ko'rsatamiz. Telefonni bering. Mana, qadrdonlar, hammasi натуральный yong'oq. High-tech bo'lib MDFdan qilingan high-tech emas bular. Polni ko'rishinglar mumkin. Yong'oq reykalarimizdan qilingan. Xudo xohlasa ko'rib, inshaalloh zinamiz bitgandan keyin ham hali videosini qo'yamiz. Bir baho berasizlar. И yana bitta aytgancha bitta nima bor. Shu qirmani mayli 5 ta 4 ta разница si bilan ruxsat. Shu yerda shu qirma nechtaligini to'g'ri topgan odamni telefoniga 100 ming so'm paynet qilamiz inshaalloh. Kommentariyaga yozaveringlarchi. Nechta qirma bor shu yerda? Mana bir chekkadan ko'rsataman. Bir 5 tagacha yaqinlashib kelgan odamga ruxsat. Shu birinchi yozgan odamga 100 ming telefoniga payneti bor.